Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yana bir video bu avtomobil haydovchisi GAI xodimini o'zining kapotida sudrab ketgan. Bu vaziyatga muxbirimiz Umida Olimova oydinlik kiritdi. Assalomu alaykum Umida. Assalomu alaykum Sarvar Amirxon. Ha, shu yilning 2-iyun kuni ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro viloyatida Epica rusumli avtomashina old qismi bilan yo'l patrul xizmati inspektorini sudrab ketayotganligi aks etgan video tarqaldi va aniqlanishicha shu kuni soat 12:00 da Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi yo'l patrul xizmati inspektorlari Sharipov va Qurbonovlar Buxoro shahridagi Karvon buyum bozori oldidan o'tgan M37 xalqaro yo'lda harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida o'z xizmat vazifalarini olib borayotgan bo'lishgan. Oq rangli Epica rusumli davlat raqami 747 avtomashinasi yo'l belgisining 327 bandiga amal qilmay to'xtab turganligi sababli oldiga bir o'zim tanishtirib, hujjatlarni so'ragan paytimda hujjatlarni taqdim etmadi. Haydovchi bu vaziyatda avtomashina oynalarini ko'tarib, eshiklarni qulflab olgan. Sherigim transport vositasini to'xtatib, xizmat vositasini bajarib turgan vaqtida men mashinani oldi tomonida xizmatimni o'tayotgan edim. Shu vaqtda transport vositasi harakatlanib ketganligi sababli men qochishga ulgurmasdan transport vositasining ustiga o'zimni tashladim. O'z ishlarim bilan Buxoro shahriga kelganimda ishlarimni bitirib qaytib ketayotgan paytimda dam xodimlari meni to'xtatib, hujjatlarimni so'rashdi. Shunda sarosimaga tushganimdan, o'zim ham o'zimni anglamay qolganimdan mashinani harakatda davom ettirdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Bu hol boshqa qaytarilmaydi, kechirim so'rayman. Epica avtomashinasi boshqaruvidagi Peshko tumanidagi Bog'i Muso mahallasida yashovchi 24 yoshli Karimjon ismli fuqaro va ushbu holatga nisbatan Buxoro shahar prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Menda hozircha shular, e'tiboringiz uchun rahmat.